Assalomu alaykum do'stlar. Xudo xohlasa qurilish sezonimiz boshlanayotir. Mijozlarimiz soni kundan kunga ortib borayotir. Ko'rishlaringiz mumkin, bugun biza Nadmestamiz. Shundan mijozlarimizni zakaz etgan demir beton plitalarini yetkazib berganmiz. Hozir ustalarimizni o'zidan ham qisqacha fikrlarni so'rab bilib olamiz. Assalomu alaykum, Safarboy. Yaxshimisiz? Biza bugun o'sha plitalarimizni keldik. O'zi bir brigadir sifatida, katta bir usta sifatida o'zingizni shaxsiy fikrlaringizni aytib o'tsangiz plitalarimiz haqida. Bu plitalara gap yo'q. Plitalar ajoyib, zo'r. Vaqtida keldi. Yine gladkisi ham ajoyib yaldirab turibdi. Boshqa plitalarda bilmadim, lekin bular ajoyib. Ko'zanaki narsa yo'q. Ajoyib vaqtida keldi. Bosdik yine. Usta sifatida bizani kuzatib turgan obunachilarimizga, yurtdoshlarimizga bizani mahsulotlarni tavsiya berib bilasizmi? Yo'q, tavsiya berib bilaman, ajoyib, zo'r ekan. Vaqtida keldi, 3 mashin qatnadi plitani. Zedishga bo'lmadi. Aytgan satimda keldi vaqtida. Ajoyib, zo'r. Nao xizmatlar bo'lsa aytaversa, beton quyilishmi, plita montaj etishmi, lekin ish plitani masalan tavsiya qilaman, ajoyib. Zo'r. Hozir yine podvalni o'zi chiqib etajdan plitani dish tashqi tarafidan ko'rsa bo'ladi. Ko'cha tarafidan ajoyib. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Chiqib ko'rsa ham bo'ladi. Bu qurib turgan binomizni o'zi necha etaj bo'lib tiklanyapti xudo xohlasa? Bu xudo xohlasa bu podval. Buni ustida yana 2 etaj bor. Podvalni bilan 3 bo'ladi bu. Rahmat fikrlaringiz uchun. Ko'rishamiz, yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin. Yana do'stlar ko'rishlaringiz mumkin.